Assalomu alaykum, hurmatli video kuzatuvchilar. Demak, biz video darslarimizni siz azizlarga taqdim qilishda davom etamiz. Shu paytga qadar Raymond Murphy kitobimizni 6 ta mavsumini o'tgan edik. Demak, bugun biz 7-chi darsimizdan davom ettiramiz. Demak, bugungi darsimiz, albatta siz kitobingizni ochib olgansiz degan umiddaman. Demak, bugungi darsimiz 7-chi mavzu Present Simple'ning savol ko'rinishi haqida bo'ladi. Demak, do you deb nomlangan bu yerda. Demak, Present Simple Questions, Present Simple'ning savol holatlari. Demak, mana bu yerga jadvalga e'tiborimizni qaratamiz. Bu yerda o'sha pozitiv, ya'ni oddiy savol emas, daragap holatdagi bir qaytarib olyapmizda. I work, we play, you do, they like. Yoki he, she, it, works, plays, does, likes kabi holatlarda berib qo'ygan. Bu birinchi jadval, mana bu birinchi jadval, bu present simple'ning darak holati. Endi uning savol holati qanday bo'ladi? Demak, do yordamchi fe'limiz egalardan oldinga chiqadi. Biz bu haqida juda ham ko'p gaplashganmiz, lekin yana bir buni kuchaytirib ketsak, qaytarib ketsa albatta zarar qilmaydi. Demak, do I, do we, do you, do they dan keyin asosiy fe'limizni qo'yamiz. Do I work, do we play, do you do yoki do they like holatida. Yoki he, she, itlarga bo'lsa, biz do ni emas, does ni olib chiqishimizni jadval ko'rsatib qo'ygan. Does he work, does she play, does it do, does it like va hokazo kabi. Demak, xulosa shu bo'ladiki, present simple agar biz savol qilmoqchi bo'lsak, I ga, you ga, we ga, they ga biz do ni olib chiqamiz. He, she, itlarga esa does ni olib chiqamiz. Demak, shunda savol bo'ladi. Misol uchun siz kimgadir sen futbol o'ynaysanmi demoqchi bo'lsangiz, do you play football deysiz. Agar u futbol o'ynaydimi demoqchi bo'lsangiz, does he play football deb aytasiz. Demak, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Rasmga ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Do you play the guitar degan guitar deb o'qimang buni. Gitar deb o'qiladi, lekin guitar deb yoziladi. Demak, ana endi the word order in the in this questions is degan, ya'ni savol holatlarida, savolli gaplarda so'zlarning tartibi haqida gaplashsak. Xo'p, endi biz bilamizki, so'roqlar ikki xil uslub bilan, ya'ni aslida ko'proq, ya'ni ikkita uslub bilan yasalish haqida gapirib ketaman. Birinchisi o'sha bizdagi m yuklamasi orqali, misol uchun ishlaysanmi yoki so'roq olmoshlari bilan yasalishi ham mumkin. Kim, qachon, qayerda, nega, qanchada, qanchada bir va hokazo. Hop, endi gapimizda so'roq olmoshlari qatnashsa nima qilamiz? Ya'ni WH question deydi. What, when, how, how often va hokazolar qatnashsa nima qilamiz? Ular gapda birinchi bo'lib keladi. Mana were kelyapti. Keyin biz yordamchi fe'llar bo'yi aytganimiz do ni ishlatamiz. Were, do, you, work. Demak, o'sha tartib faqatgina so'roq olmoshi gapda qatnashayotgan bo'lsa, biz oldingi so'roq olmoshlarni olib chiqamiz. Where do you work? Yoki where do your parents live? Ota-onang qayerda yashaydi? Where do misol uchun where do they live desa ham bo'ladi. Yoki how often do you misol uchun play music? Qanchada bir musiqa chalib turasan? Va hokazo. Yoki how much does it cost? Necha pul turadi holatida beriladi. Misol uchun o'zingizdan bir hayolingizda savol tuzib ko'ring. Juda ham ko'p-ku, har kuni ishlatamiz bunday savollarni. Masalan, sen qayerda ishlaysan? Where do you work? O'zingizga o'zingiz savol bersangiz bo'ladi. Men qayerda ishlayman? Men misol uchun nechida turaman? Men aytaylik, nimani yaxshi ko'raman yoki u nimani yaxshi ko'radi? Umuman biror bir mavzu o'tildimi, buni albatta og'zaki holatda o'zingiz xayolingizda biror bir gap tuzib, buni albatta gapirib, ovoz chiqarib turib, talaffuz qilib ko'rishingiz kerak. Bu ichida saqlab yurgan bilan buni foydasi bo'lmaydi, do'stlar. Demak, savol gaplarini so'roq olmoshlar bilan kelishni ham ko'rdik. Mana bu yerga e'tiborli bo'ling. What do you do deyilgan, bu what's your job degan savol bilan bir xil. Ya'ni what do you do, nima ish qilasan degani. Kasping nima degan savolga o'xshash. What do you do? I work in a bank. Misol uchun mendan kimdir so'rashi mumkin. What do you do? I work at university. Misol uchun universitetda ishlayman. Yoki what's your job? I am a teacher. Men o'qituvchiman. Va hokazo. Demak, yana bir marta eslatyapti kitob bizga. Eslab qolgin shu narsani. I, we, you, they'larga do oldinga chiqadi. He, she, itlarga esa does oldinga chiqadi deyapti.
Bu yerda savollar, endi ularga qisqa javob berish. Misol uchun o'zbek tilimizda ham m yuklamasi bilan berilgan savollarga biz odatda ha yoki yo'q deb qisqa javob beramiz. Hattoki ha yo'qni ham talaffuz qilib o'tirmaymiz. Boshimiz bilan ham imo ishora orqali javob beramiz. Misol uchun sen vaqtli turasanmi desa ha deb qo'yamiz yoki shunchaki boshimizni qimillatib qo'yishimiz ham mumkin. Ingliz tilida ham qisqa javoblar mavjud. Yes, I do deysiz. Ya'ni do bilan boshlanyaptimi? Demak, do bilan tugatasiz. Das bilan boshlanyaptimi? Das bilan tugatasiz. Do you work at university? Sen universitetda ishlaysanmi? Menga berildi bu savol. Tasavvur qilamiz. Do you work at university? Yes, I do. No, I don't. Endi he ga berib ko'ramiz. Does he work at university? U universitetda ishlaydimi? Yes, he does. No, he doesn't. E'tibor beryapsiz-a? Demak, yes I do, yes, we do, yes, you do, yes, they do. Endi yes, he does, yes, she does, yes, it does. Qaytaraman. Do bilan boshlansa, do bilan, does bilan boshlansa, does bilan. Endi doim ham biz ha deyavermaymiz, yo'q deyishimiz ham mumkin-ku. No, I don't, no, we don't, no, you don't, no, they don't. Yoki no, he doesn't, no, she doesn't, no, it doesn't deb javob beryapti. Mana bu yerda misollar bergan. Do you smoke? No, I don't. Do they speak English? Yes, they do. Does he work hard? U qattiq ishlaydimi? Yes, he does. Does your sister live in London? Sani sening Londonda yashaydimi? No, she doesn't. Demak, mana biz 7-chi mavzuni ham ko'rdik, ya'ni 7-chi mavzuni ham oshib o'tdik. Albatta, mashqlarni qilib borishingiz o'zingiz uchun foyda bo'ladi. Va buni tekshirib olishingiz ham mumkin. Bu kitobda shunday imkoniyat berilganki, siz mashqlarni to'g'ri bajarayapsiz yoki yo'qligini kitobni orqasidan qarab borsangiz ham bo'ladi va agar nobodo to'g'ri bo'lsa nur ustiga alo nur, noto'g'ri bo'lsa negaligini tushunsangiz yana nur ustiga alo nur, agar negaligini tushunmasangiz YouTube orqali bizga savol yo'llasangiz, shu joyini tushunmadim desangiz, biz tushuntirish yo'nalish berib yuborishimiz mumkin.